Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Bugun men sizlarga liyoncha dimlama tayyorlashni aytib o'taman. Buning uchun kerakli masalliqlar: 500 gram go'sht, 8-10 dona kartoshka, 3-4 dona pomidor, 250 gram mayonez, pishloq, 1 dona piyoz, zira, yanchilgan qora murch, tabga ko'ra tuz. Tayyorlanishi: go'sht maydalab to'g'raladi, unga ozgina tuz, zira, murch sepiladi, kartoshka, somoncha, piyoz esa halqacha shaklda to'g'raladi, duxovka patnisini yog'lab, go'sht, piyoz, pomidor, kartoshka ustma-ust taxlanadi va ustidan mayonez surtib chiqiladi. Duxovkada o'rtacha olovda kartoshka pishguncha turadi. Taom pishishdan 5 daqiqa oldin yuziga qirg'ichdan chiqarilgan pishloq sepiladi. Yoqimli ishtaha.